assalomu alaykum barchaga do'stlar bugun sizlar bilan monoklonal antitanalar haqida gaplashamiz Monoklonal antitana nima degani bu betta hujayralarni b hujayralarini kloni hisoblanadi ya'ni plazma hujayralarni kloni lekin mono deganda biz faqat bir turdagi antitana ishlab chiqaruvchini nazarda nə, tutishimiz kerak ekan demak bir turdagi antitana ishlab chiqaruvchi b hujayralarni klon holati lekin bu klon ko'proq antitana sintezlab chiqaradi haddan ortiq ko'p oqsil antitana sintezlab chiqarish funksiyasini unga biz o'smadan olamiz ya'ni plazma hujayralar o'smasidan ya'ni misol uchun miyeloma bo'lsa bemorda yoki plazmasitoma bo'lsa shu o'sma hujayrani birini olamiz va shu o'sma hujayrani bizdagi spesifik bitta antigenga nisbatan antitana ishlab chiqaradigan plazma hujayra bilan birga fusion reaction deydi ya'ni birgalashtirish ikkalasini genomini aralashtirish degan ma'noda ya'ni translokatsiya qilish bu gen injeneriya mahsuloti hisoblanadi demak bu hujayra ham o'sma hujayra ham spetsifik bitta antitanaga moslashgan anti tanaga moslashgan plazma hujayra hisoblanadi demak unda ham o'smani genlari bor ham a, beta hujayrani gen b hujayrani genlari bor demak bu xuddiki immunizationga o'xshaydi ya'ni passiv immunitet hosil qilishga o'xshaydi biz bilamiz viruslar bor ayrim viruslar odamga to'g'ridan to'g'ri yuqadigan bo'lsa juda yam kuchli immun javob hosil qiladi va uni u virusga nisbatan odamda antitana hosil bo'lgunicha virus odamda letallik funksiyani namoyon qiladi ya'ni o'ldiradi xuddi xuddishu shunaqa tabiatli viruslar bor endi bu virusni letallik darajasini kamaytirishni iloji bormi albatta buni boshqa turli yo'llari bor passiv immunitet hosil qilish usullari bor demak biz virusni -bır biror bir hayvonga yuqtiramiz yoki immuniteti sog'lom yuqori rivojlangan donorga yuqtiramiz va u insonda tanasidagi immun hujayralar unga antitanalar sintezlaydi va bu antitanalarni o'sha immuniteti past bo'lgan yoki shu virusga nisbatan immunitet shakllanmagan bemorga o'tkazib qo'yamiz va u antitanalar virusga tanaga kelib qo'shilgan vaziyatda unga nisbatan kuchli immun javob qilish jarayonida qatnashadi va virusni yengishga yordam beradi demak inson tezroq tuziladi va virusni virulentligi tushib ketadi ya'ni letallik funksiyasi pasayadi bu ko'proq o'sha o'lim darajasi yuqori bo'lgan kasalliklarni tuzatishda foydalanadigan usul hisoblanadi endi bizda <coughs> bu monl antitanalarni asosiy farqi nimada ekan demak asosan bu o'sma hujayra bilan fu ya'ni chatishtirilganligi uchun va ikkinchisi to'xtovsiz va jadal tarzda immunoglobulinlar sintezlaganligi bilan oddiy passiv immunitetdan farq qiladi endi bu ə, bu antitanalarni sintezlashda bu antitanalarni istalgan bemorga yuborishimiz mumkin ya'ni u antitanalarni bizga ma'lum bir plazma hujayralar sintezlab beryapti va u antitanalarni istalgan bemorga yuborishimiz mumkin maxsus inyeksiya yordamida endi misol uchun mana bizda allergenlar bor edi va u allergenlarga sezuvchan ya'ni immunoglobulin ye sintezlagan e, plazma hujayralar bor va shu immunoglobulinlar kelib bizdagi ezinofillar bazofillar devoriga o'rnashib olgan va allergenlar kelib bunga ta'sir qiladigan bo'lsa bu ikkinchi fazasi hisoblanadi hisoblanadikuch immun javob bo'ladi va bunda ezinofillar semiz hujayralar e, aktivlashib o'zidan turli xildagi mediatorlar ishlab chiqara boshlaydi ularda gistamin liykoterinlar va e, turli darajadagi e, mediatorlar bu misol uchun leykoterinlar biz uchun juda yam muhim late fayzda ya'ni ular e, leykoterin reseptorlarni qo'zg'atadi va silliq muskullarni qisqartirib branxa spazm chaqiradi va bu bemorda nafas yetishmovchiligi hansirash belgilarini namoyon qiladi va o'pka emfizemyasiga ham biroz sabab bo'lishi mumkin demak bu asosiy sabab leykoterinlarni ishlab chiqarish ekan endi biz mana monoklonal antitana sintezlagan dik aynan shu imnoglobulin uh, ye ga yoki leykoterin retseptorlariga nisbatan biz sintezlagan monoklonal antitanalar shu ilobu y antitanalari ustiga kelib bog'lanib uni blok holatiga tushiradi va bizni allergenlarimiz endi uh, imoglobulin yni qo'zg'ata olmay qoladi umuman chunki usti yopiq holatda uh, monoklona atibian yoki yana bir o'sha monoklonal monoklona speifi tarzda lekoterin retseptorlariga ta'sir qila oladi ya'ni ular bilan bog'lana oladigan amonaklona antitanani sintezlaymiz va shu monoklina antitanamiz to'g'ri kelib lekoterin retseptoriga bog'lanadi va bu bog'lanish natijasida leykoterin retseptori blok holatiga tushadi bizni o'sha e mobodo o'sha ezinofillar lekoterin ishlab chiqargani bilan u lekoterin retseptor blok holatda bo'lganligi uchun leri stimullolmaydi natijada branxa spazmi oldi olinadi yoki o'sha astmatik xurujni oldini olish mumkin demak bu eng zo'r davo hisoblanadi nima uchun biz lekaterin reseptorlarga nisbatan aktsianani yuborib qo'ysak bemorga u bemor har qanday allergen ta'siriga ham umuman javob reaksiyasini boshdan o'tkazmaydi endi buni bizga birinchi marta georgiy skoler bilan kazer milstein degan insonlar bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda kashf qilib berishgan ya'ni ular sichqonga antigen x ni yuborgan va sichqonni tanasida o'sha antigen x ga nisbatan antitanalar sintezlovchi hujayralar paydo bo'lgan va ularni mutant mieloma hujayralar bilan birgalikda o'sha fusion reaction fusnani chatishtirish reaksiyasini amalga oshirgan va faqat e, fusion reaction ya'ni chatishgan ya'ni gellar aralashgan hujayralarni o'zigina sox' qoladigan tizimga solgan va buni e, gibridoma deb ataladi ya'ni gibrid ya'ni u ikkita hujayrani chatishishidan hosil bo'lganligi uchun buni gibridoma deb atagan va ular haddan ortiq ko'p miqdorda antitanalar e, sintezlaganligi like uchun va bu monoklonal ya'ni biz yuborgan antigen ga nisbatan bo'lganligi uchun monoklonal antitanalar sintezlovchi gibridomalar deb atalgan va bu gibridomalar ta'sirida biz har qanday kasallikni o'sma hujayra virus infeksiyalangan avtoimmun jarayonlarn ya'ni jamiki kasalliklarni oldini olish oldini olish mumkin yoki biroz nazorat qilish mumkin o'tkirlashib ketishini oldini olish uchun endi de, demak biz har qanday molekulaga qarshi xuddi shunaqa monoklana antitana sintez olamiz agar bizda misol uchun biror bir kasallik sababi misol uchun tnf bo'ladigan bo'lsa tumir nekrotik faktor bo'ladigan bo'lsa o'sma ko'proq bo'ladi shu tnf tumir nekrotik faktorga nisbatan yoki tumir nekrotik faktor retseptoriga nisbatan antitana sintezlasak yoki o'sha interleykinlarga nisbatan yoki cd oqsillarga nisbatan yoki ts retseptorlarga nisbatan m antitana sintezlasak demak immun javob pasayadi biz jarayonni nazorat qila boshlaymiz bu bilan har qanday avtoimmun allergik jarayonni nazorat qila olamiz aslida allergiyk jarayon tuzalmaslik tugaladi lekin bu monoklonal antitanlar bilan ularni ham nazorat qilish mumkin mana zamonaviy tibbiyotni asl mohiyati ya'ni biz tanani o'zini yo'nalishi bo'yicha o'zini yo'lidan foydalanib davolayapmiz bu tizim zo'r bu tizim bizga ham yetib keladi shuning uchun tezroq o'rganish kerak bu tizim haqida ma'lumotlarni endi misol uchun mana bizda misol keltirganman a to'rt integrin oqsillari ya'ni bu leykositlar devoridagi agar shularni aktivligini tushirsak biz kron kasalligi bilan multipl skleroz degan kasallik bor uni oldini olishimiz mumkin yoki cd si yigirmani faolligini pasaytirsak rematoid artrit mm, skleroz yoki avtoimmun kasalliklar yoki b limfoma b hujayra limfomalarni oldini olish mumkin hattoki imnoglobuin yga nisbatan antiteni sintezlasak biz uni funksiyasini pasaytiramiz blok holatiga tushiramiz allergik ya, allergik jarayonlarni yo allergik astmalarni uh, nazorat qilish mumkin tnfga nisbatan inma pasaytiramiz reducing ya'ni tushiramiz va biz remoatoid artrit kron kasalligi yoki psariazlarni davolash mumkin bu bilan interlekin o'n olti misol uchun bu ham e, interleki o'n yetti psariazlarni davolashda aynan shu interlekilarni bloklovchi antitanalardan foydalanadigan bo'lsak va xuddi shu kabi e, antitanalarni misol keltiramiz misol uchun mana e, glikoprotein ikki b uch a ya'ni qon ivishida qatnashadigan glikoprotein endi buni bloklasak qon ivish oldini olinadi yoki rang ligand bu, -a, a rank gitse, Yoke, yani biz uchun muhim chunki bu asteo klaslarni faoliyatini oshiruvchi ligandlar ko'payib ketsa osteoparoz kelib chiqadi yoki garmonga aloqador osteoparoz kelib chiqadi shuni oldini olish mumkin ya'ni menopauza postmipaytda ayollarda estrogen tushib ketsa suyaklar yemirilishi kuzatiladi shuni oldini olish mumkin yoki misol uchun kova sarskova ya'ni kovidda biz kovid proteinlarini blok holatiga tushirib uni virulentligini keskin tushirib yuborishimiz mumkin ya'ni har qanday virusli infeksiyami bakterial infeksiyami avtoimmun jarayonmi yallig'lanishga aloqadormi allergik jarayonmi har qanday jarayonni biz monoklonal antitelar bilan xotirjam nazorat qilishimiz mumkin ya'ni avtoimmun jarayonlarni ham shuning uchun bu tizim juda yam zamonaviy tizim va yevropa rivojlangan davlatlarda tez suratda o'sib borayotgan tizim hisoblanadi endi dorilarni aynan misol keltirmadim googlega shunday monoklaa antibadi deb yozsangiz judayam ko'p dorilar chiqib beradi ya'ni har qanday oqsilga interleking yoki tnfga ya'ni yallig'lanish mediatorlarni barchasiga nisbatan monoklana antidnarlar bor ulardan foydalanish kerak bitta kamchiligi bor misol uchun bu ayrim insonlarga bu monoklonal antitanani yuboradigan bo'lsa bu oqsil bo'lgani uchun biroz sezuvchanlik namoyon qilib unga nisbatan biroz reaksiya berishi mumkin immun reaksiya xuddi bu judayam kamdan kam kuzatiladigan holat hisoblanadi endi ayrim kamchiligidan bittasi shu lekin uni aynan qanaqa mexanizmlar bo'yicha ketishi an ya'ni aniqlanmagan hali monoklonal monoklinata haqida ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi hammani shu tizim haqida to'liq ma'lumot olish tarifdoriman e'tiborlaring uchun rahmat